Nurota tumanidagi Umurbek fermer xo'jaligining yer maydonlarida viloyat hokimligi mutasaddilari, Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi olimlari, fermerlar va sohaga aloqador vakillar ishtirokida innovatsion ishlanmalarning dala tajriba sinovi natijalari taqdimoti o'tkazildi. Seminar doirasida qatnashchilar joriy yilning aprel oyida tashkil etilgan Pavloniya plantatsiyasi, lalmikor yerlarda bug'doy yetishtiriladigan dala hamda yaylov ozuqabop o'simliklar urug'chiligi maydonini ko'zdan kechirdilar. Tajribali fermer Umurbek Narzullayev so'zga chiqib, qishloq xo'jaligi sohasida ilmiy yondashuv va innovatsion usullarni qo'llash o'z faoliyatida yaxshi samara berayotganini ta'kidladi.